لمحمد خير الشمائل. Endi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning namoz o'qiganlarini birgalikda amaliy ravishda o'rganamiz. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qo'llarini yelkalari barobarida ko'tarar va Allohu akbar, ya'ni Alloh buyukroqdir der edilar. Ba'zi paytlarda esa quloqlari barobarida ko'tarar edilar. Shu o'rinda shuni ta'kidlab etish lozimki, namoz o'qishga kirishilayotgan paytda qo'lni quloq yoki yelka barobar ko'tarish haqida sahih hadislar kelgan. U hadislarni Imom Muslim, Imom Abu Davud, Nasoiy, Ibn Majah va Bayhaqiylar rivoyat qilishgan. Ammo hadislarda barmoqni quloq yumshog'igacha tekkizish haqida aytilmagan. Ba'zida takbir bilan birga qo'llarni ko'tarar, ba'zida takbirdan keyin, ba'zida esa oldin ko'tarar edilar. Ularni barmoqlarini yozgan holda ko'tarar edilar. Ularning orasini ochib ham yubormasdilar, yig'ib ham olmasdilar. So'ng o'ng qo'llarini chap qo'llari ustiga qo'yar edilar, ashoblarini ham shunga buyurar edilar va ularni ko'kraklari ustiga qo'yardilar. Namozda ixtisordan, ya'ni qo'llarni biqinga qo'yib turishdan qaytargan edilar. Goho o'ng qo'llari bilan chap qo'llarini ushlab olardilar. So'ngra istiftoh, kirish duosini o'qirdilar. Subhanakallahumma va bihamdik va tabarak ismuk va ta'ala jadduk va la ilaha g'ayruk. Ey Alloh, sen barcha aybu nuqsonlardan poksan. Sening hamding bilan tasbih aytaman. Sening isming barakotlik, ulug'liging oliy bo'ldi va sendan o'zga iloh yo'qdir. So'ngra Alloh taolodan panoh so'rab shunday derdilar: Allohning dargohidan quvilgan shayton yomonligidan Allohdan panoh so'rayman. Ba'zida esa A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaytonir rajim min hamzihi va nafthihi va nafthihi. Eshituvchi, bilguvchi Allohning nomi ila Allohning dargohidan quvilgan shaytonning puflashidan, sehridan, vasvasasidan panoh tilayman derdilar. So'ngra Bismillahirrohmanirrohim, mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman der va buni jahriy, ya'ni ovoz chiqarib aytmas edilar. So'ngra Fotiha surasini bir oyat dona qilib o'qir edilar. Hamd olamlar Robbisi Allohga kim, u mehribon, rahimli. Hisob kitob kuni qiyomatning egasidir. Sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz. Bizni shunday to'g'ri yo'lga boshlaginki, u sen in'om etganlarning yo'lidir. G'azabga uchragan va adashganlarning yo'li emas. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fotiha surasini o'qib bo'lgach, jahriy ravishda ovozlarini cho'zib amin der edilar. Iqtido qilguvchilarni ham amin deyishga buyurib aytar edilarki,
agar imom g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin desa, denglar der edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu suraning sha'nini ulug'lab aytgan edilar. Fotihatul kitob, ya'ni Fotiha surasini o'qimagan odamning namozi namoz emas. Imom Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fotihadan so'ng boshqa bir sura o'qir edilar. Kavsar surasi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ey Muhammad, dar haqiqat biz sizga Kavsarni berdik. Bas, Rabbingiz uchun namoz o'qing va qurbonlik qiling. Albatta, sizni yomon ko'rib, ayblovchi barcha yaxshiliklardan mahrumdir. Ixlos surasi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid wa lam yulad. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Ey Muhammad, ayting, u Alloh yagonadir. Alloh somaddir, ya'ni hojatlarni va rag'batlarni qondiruvchidir. U tug'magan va tug'ilmagan va unga hech kim teng bo'lmagan. Ya'ni Alloh taologa biron zot na zotida, na sifatida, na amalida teng bo'lgan emas, bo'lolmaydi ham. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiroat qilib bo'lgach, bir oz sukut qilar. So'ng takbiri tahrimada qilganlaridek qo'llarini ko'tarib, Allohu akbar aytib rukuga borar edilar. Rukuda Subhana robbiyal azim. Ulug' Robbimni aybu nuqsonlardan poklayman deb 3 marta aytar. Ba'zida bundan ko'proq ham takrorlar edilar. Yoki Subbuh, Quddus, Robbul malaikati var ruh. Alloh har qanday aybu nuqsondan pok va muqaddas zotdir. Maloikalar hamda ruh Jibroilning parvardigoridir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ruku'da kaftlarini tizzalariga qo'yar va boshqalarni ham shunga buyurar edilar. Qo'llarini tizzalariga xuddi changallagandek joylashtirar edilar. Barmoqlari orasini ochar edilar. Tirsaklarini ikki yonlaridan uzoqlashtirib turar edilar. Ruku' qilsalar, orqalarini bir tekis va barobar qilar edilar. Hatto orqalariga bir idishda suv qo'yilsa, oqib ketmasdan turgan bo'lardi. Boshlarini quyi solmas va ko'tarib ham yubormas, balki o'rtacha holda turar edilar. Va aytdilarki: "Ey musulmonlar jamoasi, ruku' va sajdada belini to'g'rilamaydigan odamning namozi namoz emas", dedilar. So'ngra Sami'allohu liman hamida. Alloh o'ziga hamd aytguvchini ijobat qildi deb ruku'dan ko'tarilar edilar. So'ng qad rostlagan hollarida Robbana va lakal hamd. Ey Parvardigorimiz, senga hamd va sano bo'lsin der edilar. Yoki namoz o'qiyotgan kishi Robbana va lakal hamd. Hamdan katiran tayyiban mubarakan fi. Ey Parvardigorimiz,
senga ko'p pok riyosiz muborak xayrliligi mo'l hamdlar bo'lsin deydi. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam takbir, Allohu akbar deb sajdaga borar edilar. Kaftlariga suyanar va ularni ochar, barmoqlarini yig'ar va ularni qibla tarafga qaratar edilar. Kaftlarini yelkalari barobariga, ba'zan quloqlari barobariga qo'yar edilar. Tizzalarini va oyoq uchlarini yerga tekkizar edilar, oyoq uchlarini qiblaga qaratar edilar. Tomonlarini bir tekis qilar va oyoqlarini tik tutar edilar. Ushbu 7 a'zo ustiga 2 kaft, 2 tizza, 2 oyoq uchlari, peshona bilan burunga sajda qilar va aytar edilarki: bilaklaringni yirtqich hayvonlar kabi to'shama, kaftlaringga suyan va bilaklaringdan uzoqlash. Agar shunday qilsang, har bir a'zoing sen bilan birga sajda qiladi, derdilar. Sajdada Subhana robbiyal a'la. eng oliy zot bo'lmish Parvardigorim pokdir deb 3 marta aytar. Ba'zida bundan ko'proq ham takrorlar edilar. Yoki Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta. Ey Alloh, senga hamd aytish bilan seni har qanday ayb va nuqsondan poklayman. Sendan boshqa iloh yo'qdir, der edilar. Ruku' va sajdada Qur'on o'qishdan qaytarar edilar va aytar edilarki: bandaning Robbiga eng yaqin bo'lgan holati sajdada bo'lgan holatidir. Bas, sajdada duoni ko'paytiringlar. So'ng takbir, Allohu akbar aytib, boshlarini sajdadan ko'tarar edilar. So'ng chap oyoqlarini to'shab, ustiga o'tirar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 2 sajda o'rtasida xotirjam o'tirar, hatto har bir suyak o'z o'rniga qaytar edi. 2 sajda o'rtasida Robbighfirli, Robbighfirli. Parvardigoro, meni mag'firat qilgin, Parvardigoro, meni mag'firat qilgin der edilar. Yoki Allohumma ighfirli warhamni wahdini wajburni wa'afini warzuqni warfa'ni. Parvardigoro, meni mag'firat qilgin, menga rahm etgin, meni hidoyat qilgin, o'nglagin va ofiyat, sog'lik ato etgin. Menga rizq bergin va meni yuksaltirgin deb duo qilardilar. Bularni tungi namozlarida aytar edilar. So'ng takbir, Allohu akbar aytar va 2-chi sajdaga borar edilar. Ushbu sajdalarni ham xuddi 1-chi sajdalaridek qilar. Subhana robbiyal a'la deb 3 marta aytar. So'ng takbir, Allohu akbar aytib, boshlarini ko'tarar edilar. So'ng chap oyoqlari ustiga o'tirar, hatto har bir suyak a'zo o'z o'rniga qaytar edi. So'ng 2 qo'llariga suyanib, 2-chi rak'atga turib ketar edilar. Namozlari ichida turib ketayotganda xamir qorgandek 2 qo'llariga suyanar edilar. Ushbu xususdagi kamon o'qidek turib ketar, qo'llariga suyanmas edilar hadisi mavdu', ya'ni to'qima hadisdir. Va shu ma'nodagi boshqa so'zlar ham sahih bo'lmagan zaif so'zlardir. 2-chi rak'atga tursalar, alhamdulillahi robbil alamin bilan boshlar va sukut qilib turmasdilar. 2-chi rak'atda ham xuddi 1-chi rak'atda qilganlaridek qilar, biroq buni avvalgidan ko'ra qisqaroq qilar va istiftoh kirish duosini o'qimas edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 2-chi rak'atdan so'ng tashahhudga o'tirar edilar. Bomdodga o'xshagan 2 rak'atlik namozda xuddi 2 sajda o'rtasida o'tirganlaridek chap oyoqlarini to'shab ustiga o'tirar edilar. Tashahhudda o'tirsalar, o'ng qo'llarini o'ng sonlari ustiga,
chap qo'llarini chap sonlari ustiga qo'yar, o'ng kaftlarini yig'ib ko'rsatkich barmoqlari bilan qiblaga ishora qilar va ko'zlarini undan uzmas edilar. Barmoqni ko'targanda duo bilan harakatlantirar edilar va shunday der edilarki, u, ya'ni sabboba shaytonga temirdan ham qattiqdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har ikki tashahhudda shunday qilar edilar. So'ng at-tahiyyat duosini o'qir edilar. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Salom ta'zimlar, duolar va hamd va sanoga ishlatiladigan toyyib pokiza so'z va amallar Alloh uchundir. Payg'ambarga Allohning salomi, rahmati va barokatlari bo'lsin. Bizga hamda Allohning solih bandalariga salom bo'lsin. Guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'q va yana guvohlik beraman, Muhammad uning quli hamda rasulidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birinchi tashahhudda va boshqasida o'zlariga salovat aytar edilar. Buni ummatga ham mashru' qilib, ularni salovat aytishga buyurardilar va ularga o'rgatdilar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ey Allah, Ibrohimga va uning oila ahli ummatiga rahmat, mag'firat yog'dirganing kabi Muhammadga va uning oila ahli ummatiga ham rahmat, mag'firat yog'dirgin. Albatta sen maqtovli va ulug' zotsan. Ey Allah, Ibrohimga va uning oila ahli ummatiga barokat, xayr ato etganingdek, Muhammadga va uning oila ahli ummatiga ham barokat, xayr ato etgin. Albatta sen maqtovli va ulug' zotsan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam salom berishdan avval اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Parvardigoro, men sendan jahannam azobidan, qabr azobidan, tiriklik va o'lim fitnasidan hamda Masih Dajjal fitnasining yomonligidan panoh berishingni so'rayman, desin deb aytdilar. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'ng tomonlariga assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom berar, hatto o'ng yuzlarining oqligi orqadagilarga ko'rinar, chap tomonlariga assalomu alaykum va rahmatulloh deb salom berar, hatto chap yuzlarining oqligi orqadagilarga ko'rinar edi. Ba'zan unga berilgan birinchi salomga va barakatuh deb qo'shib qo'yardilar. So'ng shom yo xufton kabi 3-4 rakatlik namozlarda takbir aytib o'rinlardan turardilar. 3-va 4-chi rakatlarni o'qirdilar. Ularni avvalgi 2 rakatdan yengilroq o'qirdilar va ularda faqat Fotiha surasini o'qirdilar. Oxirgi tashahhudda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birinchi tashahhudda buyurgan narsaga buyurar. O'zlari ham avvalgisida qilganlaridek qilar edilar. Faqat ushbu tashahhudda tavarruk qilgan holatda o'tirar edilar. Chap yonlari, ya'ni sondan yuqorisini yerga qo'yar va 2 oyoqlarini bir tarafdan chiqarar edilar. Ba'zan chap oyoqni son va boldirlari ostiga qo'yar, o'ng oyoqni tiklar, gohida esa yotqizar edilar.
chap qo'llari bilan tizzalarini tutib, uning ustiga og'irliklarini tashlar edilar. Mana shu tavarrukning 3 sifatidir. Allah